Kech bo'lganda mana bir video olib ko'ray dedim. Очки m sina shu yo'ldan o'tish uchun endi man buni bosishim kerak, ishqilib ishlasin. O, ishladi, okey. Так, ana endi o'tib olishim kerak. Hamma hayron bo'lsa kerak, nima bu qiz очки taqib olgan deb. Bilmaydiki videoga olayotganim. Balki bilar, yonib turar nimadir. Так, man bundan hech narsa sotib olmayman. Ishdan kelib ovqat qilishga ulgurmadim, lekin bundan taomlari menga uncha yoqmaydi. Narigisida milliy taomlar bor, lekin kaloriyasi kuchli. O'shaning uchun uncha olmasdim. Endi hozir sovuqda balki bor bo'lsa olarman. Iftorga nimadir olish kerak. Ulgurmadim.